assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, e'tiborlaringizga rahmat. Mana xudo xohlasa biz kafega yetib keldik jigarlar bilan, bratanlar bilan, akalarimiz. Xudo xohlasa gransiya yo'l olamiz yurtdoshlar. Bugungi chislolarimiz 22 chislo nasib qilsa. Nasib qilsa bugungi holatlar qandayligini sizlarga aql ko'rsatib boramiz. Qanaqa holat gransiyaga qanaqa holatligini yurtdoshlar videolarimizni oxirigacha kuzatishlaringizni tavsiya qilamiz. Qanaqa ma'lumotlar bo'lsa to'g'ri yetkazishga harakat qilamiz sizlarga. Gransiya masalasi, aviabilet masalasi bo'yicha ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilasizlar bahas. Inshaalloh aloqaga biza nasib qilsa chotka variantlar aytamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.